السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bir kuni Musiha Maud alayhissalom ashablari bilan sayrga chiqib, yo'lda Allohning fazli va madadlari haqida gapirdilar va dedilar. Alloh taolo haqiqatni ko'rsatish va jamoamizni qo'llab-quvvatlash uchun juda ko'p alomatlar ko'rsatyapti. Lekin odamlarning ko'zlari ochilmayapti. So'ng Hazrat alayhissalom dedilar, menga muxoliflardan biri xat yozdi va unda dediki, bizlar sizga qarshi muxoliflikda bor kuchimizni sarflayapmiz. Lekin shu qattiq qarshilikka qaramay, qanday qilib barcha narsada muvaffaqiyat qozonmoqingizni tushunmayapmiz. Bu Allohning va'dalari va o'sha kunlarda natijalari ko'rina boshlagan edi. Faqat o'sha paytda emas, balki muxoliflar o'zlaridagi bor imkoniyatlarini ayamay qarshilik ko'rsatayotgan. Bugungi kunimizgacha jamoamiz Allohning fazl va marhamati bilan ravnaq topmoqda. Har qachon bir mamlakatda Ahmadiylarni bosish yoki yo'qotib yuborish uchun harakat qilganlarida Alloh taolo o'sha mamlakatda Ahmadiylarning qurbonlik keltirish darajalarini ko'taradi. Boshqa mamlakatlarda o'z kuchimiz bilan g'alabaga erishmoqqa qodir bo'lmaganimizda Alloh taolo o'z huzuridan Ahmadiyatning ravnaq topish yo'llarini ochib berdi. Shubhasiz Ahmadiyat Allohning o'z qo'li bilan o'tkazgan niholidir va inshaalloh Allohning va'dalariga ko'ra u o'sish va taraqqiy topishda davom etadi. Endi sizlarga Alloh taolaning qanday qilib o'z fazli bilan odamlarning qalbini ochish va ularga Ahmadiyatning chaqirig'ini qanday qilib yetkazishi haqida bizning zamonimizdagi voqealarni o'qib beraman. Negerdagi da'vatchimiz xat yozib deydi.
bir notekis yo'l bo'ylab da'vat safariga chiqdik va shu yo'l bo'yidagi qishloqlar aholisiga da'vatni yetkazib uzoq safar qildik. 3 kundan so'ng shu yo'lning o'zi bilan qaytdik. Gataiti degan qishloqdan o'tayotganimizda uning aholisi bizni to'xtatdi va dedi: "Qaytishlaringizni kutib turgan edik. Sizlardan biz bilan imomimiz oldiga borishingizni iltimos qilamiz." Imomning oldiga borganimizda u dedi: "Bayt hujjatlarini bersangiz, bizlar hammamiz bayt qilishni xohlaymiz. Shunda ularga bayt qilishga shoshilmay turinglar," dedim. Imom dediki: "Alloh taolo qalblarimizni ochdi va Ahmadiyatning haqligiga bizda hech qanday shubha qolmadi. Ammo ularning qalbini Alloh taolo qanday qilib ochdi? Bu haqda gapira turib dedi: bizning oldimizdan ketganingizdan keyin vahobiylarning Maroviy shahridagi eng katta imomi karvon bilan kelib, Ahmadiylar kofir, qanday qilib kofirlarni masjidingizga kirgizib da'vat qilishlariga ruxsat berdingiz?" dedi. Shunda qishloq masjidining imomi unga dedi: "Siz va Ahmadiylar orasidagi farq shundaki, bu yerga kelganingizdan buyon kofirlikdan boshqa narsa haqida gapirmayapsiz. Ammo ular, ya'ni Ahmadiylar esa kelib ketgunlaricha Qur'oni Karim va hadis sharifdan boshqasi haqida gapirmadilar. Agar Ahmadiylarning kofirligi mana shu bo'lsa, biz ularning kofirligini afzal ko'ramiz va ular kabi kofir bo'lishini istaymiz." Shunday qilib vahobiylarning katta mullasi qishloqdan umidsiz va mag'lub holda qaytib ketdi. Qishloq ahli da'vatchimiz ularni bayt hujjatlarini bilan ta'minlashini qattiq turib talab qildi. Shunday qilib ko'plab bayt hosil bo'ldi va u yerda jamoamizning katta bo'linmasi tashkil qilindi. Tanzaniyadan Taburadagi da'vatchimiz ham yozib deydi: Taburadan 35 kilometr masofada jamoamizning katta bo'linmasi tashkil etildi. Bunga sabab Sulaymon Juma degan bir Ahmadiyning harakatlari edi. U yerda u da'vat va varaqalar tarqatish bilan shug'ullanar edi. Shu sababli o'sha joy aholisining bir qanchasi bayt qilishdi. Undan so'ng diniy muallimimiz qishloqqa da'vat safari bilan takror borib turdi. Natijada boshqalar ham bayt qilishdi. U yerda hozirga qadar Allohning fazli bilan Ahmadiylar soni oshishda davom etmoqda. U yerdagi jamoa a'zolari kambag'al, lekin iymon, shijoati bilan to'lib toshganlar. Hatto o'z kuchlariga tayanib qishloq sharoitida loydan masjid qurib oldilar. Shuningdek, jamoaning xayriya nizomiga ham sherik bo'ldilar. Malidagi jamoamiz amiri yozadi: Tayjoniya firqasidan bo'lmish odam Tangaru ismli katta imom bayt qildi. Bayt paytida u Ahmadiyatning kasetalari va eshittirishlarini uzoq vaqtdan beri eshitib kelganini xabar berdi. Malida FM to'lqinlarida jamoamizning bir necha radio stansiyasi mavjud. Ularning har biri 70-80 kilometr masofagacha eshitish tarqatadi. Bu eshittirishlar tizimi juda keng bo'lib, Allohning fazli ila juda katta mintaqalarga da'vat yetkazyapti. Imom Odim gapida davom etib deydi: Marhum otamiz aholisi mushrik bo'lgan 93 ta qishloqni islomga kirgizgan edi. Bir kecha tushimda otimning menga Ahmadiyat haqiqiy yo'ldir, sen uning risolasini tarqatishda katta kuch sarflashing kerak deganini ko'rdim. Shu tushdan so'ng Imom Odim o'sha yerdagi diniy muallimimiz bilan uchrashdi va u bilan birga marhum otasi islomga kiritgan bir qishloqqa bordi.
u qishloqning imomi 87 yoshli kishi bo'lib, Imom Odimning otasining yaqin do'sti edi. Ular qishloq imomi bilan uchrashganlarida imom unga dedi: Ahmadiyatning da'vatini radio eshittirishi orqali eshitdim. Ahmadiyat batahqiq haqiqiy yo'ldir. Sen uning risolasini tarqatishda katta kuch sarflashing kerak. Ya'ni bu qishloqning imomi ham unga tushida otasi aytgan gapning o'zini aytdi. Shundan so'ng o'sha tunda yo'q da'vat qilishga kirishib ketdi va Allohning fazli va marhamati bilan 3400 kishi bay'at qildi. So'ng da'vat va tabliğ uchun Sagralla Daka nomli qishloqqa bordi. U yerda qishloq ahli jam bo'lgach, ularni da'vat qila boshladi. Va qishloqda birorta Ahmadiy yo'q deb o'ylar edi. Birozdan so'ng majlisdan ba'zi kishilar chiqdilar va so'ngra uylaridan Masih Maud alayhisalom va 5-xalifasining suratlari hamda ba'zi varaqalar bilan qaytdilar. Unga dedilarki, da'vatingni boshlaganingda marhum akamiz bizga xabarini bergan jamoadan ekinligini bildik. So'ng ismi Safana bo'lgan akalari Ganaga borib, u yerda Ahmadiyatga qo'shilganini xabar berishdi. So'ng u kishi u yerdan Burkina Fasoga ko'chib o'tdi va Bobo Jalaso shahrida yashadi. 2010-yilda bu yerga bizni ziyorat qilish uchun keldi va mana shu suratlar va kitoblarni olib keldi. Lekin u bu yerda betob bo'lib qoldi va vafot qildi. Bugun esa akamiz bizni da'vat qilgan jamoani Alloh taolo bizlarga olib keldi. Biz qishloq ahli barchamiz bay'at qilishni xohlaymiz. Shunday qilib, o'sha kunda menga yaqin kishi jamoamizga Allohning fazli va marhamati bilan qo'shildi. Yana Malining Jima mintaqasidagi diniy muallimimiz yozadiki, bir kuni bizning mintaqamizda ismi Abdusalom Taraviy bo'lmish bir birodar qo'shni qishloqqa bordi. U qishloq ahli unga bu yerda uzoq vaqtdan buyon yomg'ir yoqqani yo'q. Agar jamoang haq bu yo'lda bo'lsa, yomg'ir so'rab Allohga duo qil. Agar yomg'ir yog'sa, bilamizki jamoang haq yo'lda va Allohning yordami u bilan birga ekan deyishdi. Shunda birodarimiz Abdusalom nafl namoz o'qib, unda iltijo va tazarru ila bunday duo qildi: Allohim, bugun bu yerga Mahdiyning haqligini ko'rsatish uchun yomg'ir yog'dir va odamlarga uning sodiqligi alomatini ko'rsat. Duodan so'ng bulutlar jamlana boshladi va yomg'ir shunday serob yog'diki, hatto har joylarda suvlar to'planib qoldi. Yomg'irdan so'ng odamlar Janob Abdusalom oldiga keldilar va dedilar: "Sening jamoang haq yo'lda ekinligini va u Robbaniy jamoa ekinligini bildik." Shunday qilib qishloqning barcha aholisi bay'at qildilar. Qaranglar, anavi qavmga Alloh taolo o'z oyat alomatlarini qanday ko'rsatmoqda. Lekin bilinglarki, har bir qavmga Alloh taolo mo'jizalar ko'rsatish shart emas, lekin ularni solih tabiatlari sababli hidoyat qilishni xohladi va ularga o'sha mo'jizalarni ham ko'rsatdi. Yaqinda vafot qilgan va Ganadagi mahalliy da'vatchi bo'lgan muhtaram janob Yusuf Odosiy bir qissani eslab yozadi. Jamoa a'zolaridan biri bo'lgan janob Abdullah Lambova qishlog'ining aholisining da'vat qilar edi. Da'vat asnosida undan yomg'ir yog'ish uchun duo qilishni talab qildilar. Shunda u kishi qavmga qarab: "Men Imom Mahdiy alayhisalomning risolasini yetkazish uchun da'vat qilayotganim sababli mening duom ijobat bo'ladi va yomg'ir tunda yog'adi" dedi.
o'sha tunda soat 1da yomg'ir serob yog'di. Duoning ijobat bo'lish mo'jizasini ko'rish bilan o'sha mintaqadan ko'p sonli kishilar Ahmadiyatga qo'shildi. Kot Diuguradagi jamoamiz amiri yozadi. Yangi bayt qilgan singillarimizdan biri bizga dediki, Ahmadiyatni qabul qilganimdan so'ng haqiqiy xotirjamlikka erishdim. Islomga amal qilishim oson bo'lib qoldi va bidatlarning barchasidan xalos bo'ldim. Chunki Ahmadiyat islomning haqiqiy ta'limotidir. U bidat va mushkulot hamda qiyinchiliklarning barcha turidan pokdir. Men o'lgunimcha Ahmadiyatni mahkam tutaman deb sizlarga va'da beraman. Insonning haqiqiy islom ta'limotiga amal qilish bilan bo'ladigan haqiqiy bayti mana shudir. Ammo faqatgina tilda bayt qilish yoki kishi zohirda o'zini Ahmadiy deb iddao qilishi hech narsa emas. Ahmadiyat bu insonning barcha bidatlardan xalos bo'lishi va islomning haqiqiy ta'limotiga amal qilishidir. O'sha yangi kishilarning Ahmadiyatga qo'shilayotgan ruhlari barchamizdan talab qilinadigan ruhdir. Lekin eski Ahmadiylar ba'zida yalqovlik qiladilar. Shuning uchun ular mana shu ruh ila bezanishlari va yangilar ertaga ularga ustoz bo'lib qolishidan qo'rqib, shu ruhda qat'iy turmoqlari kerak. Kot Diuradagi yangi bayt qilganlardan biri janob To're Vali yozadi. Baytdan so'ng ruhaniyatim ziyoda bo'ldi va namozlarda zavq-shavq hamda xushu ne'matiga musharraf bo'ldim. Amaliy ahvolim ham yaxshilandi va Ahmadiyatga amal qilish menga oson bo'lib qoldi. U haqiqiy islomdir. Shuningdek, ixtilofli masalalarda Ahmadiyat taqdim qilayotgan dalillar vositasida ilm va ma'rifatim oshib bormoqda. Rivoyatlanmagan davrlardagi o'sha qavmlar jamoamizga kirganlarida ularga amaliy jihatdan pokiza o'zgarishlar yuz beradi va ularning Alloh taolaga yetmog'i oson bo'ladi. Har bir Ahmadiy musulmon xohlashi va unga intilmog'i kerak bo'lgan narsa ham mana shudir. Geniya poytaxti Conakry-dagi mas'ul da'vatchimiz yozadi. Salo ismli bir shaxs uning qishlog'ida masjid qurilishi uchun bizdan yordam so'rab da'vat markazimizga keldi. Men unga Ahmadiyatni tanitdim va unga Masih Maud alayhisalomning chiqishlari haqida xabar berdim. Uzoq muddat o'tirib suhbat ko'rgach, xursand bo'ldi va mening ko'zlarim ochildi. Endi men ko'zlarimni ochding. Endi sendan iltimos, mening qishlog'imga borib, u yerdagi barcha qishloq ahliga shu da'vatni yetkazsangiz dedi. So'ng rejaga binoan o'sha qishloqqa bordik. Natijada qishloq ahli va yana 5 ta qo'shni qishloq ahli barchalari Ahmadiyatga kirdilar. Janob Salo deydi, Masih Maud alayhisalomga bayt qilganimdan buyon avvaldan menda bo'lmagan bir ruhaniy inqilob paydo bo'ldi. Allohning fazl va marhamati bilan bu birodar din xizmati uchun 2 farzandlarini vaqf qildi. Ulardan biri shu yili Sierra Leone'dagi Ahmadiyya Islomiy universitetida kiradi, ikkinchisi esa kelgusi yilda kiradi. Shu birodar deydi, men uzoq yillardan beri izlab yurgan ruhaniy sokinlikka erishdim. Beninning Tarango mintaqasidagi da'vatchimiz yozadi. Bu yerdagi masjid hali qurilayotgan paytda bir masihiy ruhaniysi o'ta turib masjidning chiroyli binosini maqtadi va so'radi. Bu masjid kimniki? U yerdagi diniy muallimimiz janob Ishoq dedi. Bu Ahmadiy musulmonlarning masjidi va bizlar barchamiz Ahmadiymiz. Ruhaniy dedi. Men Savalo shahrida uzoq muddat yashaganman va menga u yerdagi Ahmadiylarning da'vatini tinglash fursati nasib qilgan. Albatta, u qavm haq yo'lda
u qavm haq yo'ldadir va sizlar haqqa erishgansizlar. Shuning uchun sidq ila ergashinglar. Shunda muallimimiz shunga dedi, agar o'shalar haq yo'lda bo'lsalar, nega siz ularga qo'shilmaysiz? Ruhaniyda shubhasiz Ahmadiyat haq dindir, ya'ni haqiqiy islomdir va sizlar unga bo'lishingiz kerak. Men esa ba'zi zaruriyatlarga ko'ra masihiy bo'lib qolishga majburman, lekin umuman sizlar haqsiz. Ko'ryapsizki, dunyodan qo'rqmaydigan kishilar bor va Alloh taolo ularning qalblarini haqiqatni qabul qilish uchun ochadi. Ana shunda ularda hech qanday zaruriyatlar qolmaydi. Kongoda bir ruhaniy jamoamizga kirdi va unda pokiza va yorqin bir o'zgarish paydo bo'ldi. U dedi, men ko'p yillar davomida ruhaniy bo'lib ishladim va odamlarga dinni o'rgatdim, lekin Ahmadiyatda sezayotgan xotirjamlik hamda Allohga yaqinlikni bundan oldin mutlaqo sezmaganman. Hozirda men uchun Ahmadiyat barcha narsa bo'lib qoldi. Jazoirdan bir birodar o'z oilasining Ahmadiyatga kirishi qissasini hikoya qilib turib yozadiki, onim tushida bir qarshi kishi uyimizni ziyorat qilib, uning bolalariga islomning pokiza ta'limotini o'rgatayotganini ko'rdi. Bundan uyda bir yaxshi asar paydo bo'ldi va oila ahli uni yaxshi ko'rib qoldi. Onim dedi, bir kuni qizim televizor ko'rib turar edi. Turli kanallarni o'zgartirib turib, MTV kanaliga kelganda to'xtatadi. Ekranda 5-xalifaning surati turardi. Suratni ko'rgan paytimda xursand holda sakrab turdim va tushimda ko'rgan kishi ana shu dedim. Shundan so'ng u MTVni uzluksiz ko'ra boshladi va bildiki, odamlar kutib turgan Imom Mahdi kelibdi. So'ng onim bayt qildi va 2013-yil noyabr oyida jamoaga qo'shildi. Baytdan so'ng yozdi, Ahmadiyatga kirganimdan so'ng barcha g'am alamlar saodatga aylandi. Jamoamizning muhiti va uning tarbiyasi sababli, fosid jamiyat sababli bolalarim tarbiyasidan bo'lgan xavfim yo'qoldi. Shuning uchun bolalarni jamoaning muhitiga kiritish juda zarurdir. Yangi Ahmadiylar bu ishdan juda ko'p foydalanadilar. Lekin har bir eski Ahmadiy ham esda tutishi kerakki, sog'lom tarbiya bolalaringizni jamoa muhitiga tashlaganingizda va ularga pokiza namuna taqdim qilganingizda hosil bo'ladi. Bu singilning g'am qayg'ulari saodatga aylandi degani, bunga sabab uning o'zida pokiza o'zgarishlar hosil qilish uchun amaliy sa'y harakat qilganligidir. So'ng Kongodagi da'vatchimiz deydi, Bakango viloyatining Kanzote shahri fuqarolaridan biri janob Toto muhtaram tushida joy namozning qiblaga yuzlanmaganini ko'rdi. Boshqa odamlar esa eski qiblaga qarab namoz o'qir edilar. Lekin u va yana ba'zi boshqalar qiblalarni o'zgartirgan edilar. U kishi bu tushning ma'nosini tushunmadi. So'ng deydiki, o'sha mintaqaga o'tgan yili tasodifan jamoaning nashriyotlari yetib keldi va ulardan bir kishi ko'proq izlanish maqsadida 260 kilometr musofani bosib o'tdi. O'sha viloyatdagi jamoa markaziga keldi. Ya'ni jamoa nashriyoti ularga yetib kelgach, ulardan biri haqiqatni tekshirish uchun keldi. Uning talabiga asosan ularga mahalliy da'vatchi jo'natildi. Ularga mahalliy da'vatchimiz haqiqiy islom risolasini yetkazgach, bu kishi va uning ba'zi qarindoshlari uni qabul qildilar. So'ng qishloq ahliga bundan oldin sizga aytib bergan tushimning ta'biri mana shu. Unda Ahmadiyya ya'ni haqiqiy islomga ishora bor dedi. Shu bilan bu qishloq ahlidan yana 17 kishi bayt qilishdi. Keyin u yerda da'vat qarorgohlari va tibbiy qarorgohlar ham barpo etildi. O'sha kunning o'zida tibbiyot talabalaridan biri bayt qildi va jamoaga bir bo'lak yerni ham xayriya qildi.
u yerda boshqa odamlar bayt qilayotganlari sababli Allohning fazli ila jamoa a'zolarining soni oshishda davom etmoqda. Shu o'rinda tushuntirmoqchimanki, Ahmadiy va Ahmadiy bo'lmagan barcha musulmonlar uchun qibla o'sha. Maqsad shuki, qiblaga faqat zohiran emas, balki qalblarning ham qiblasini o'zgartirmoq darkor. Allohning ibodatiga xolisona yuzlanmoq kerak. Doimo esda tutmoq kerakki, ibodat faqatgina qiblaga yuzlanmoq bilan hosil bo'lmaydi, balki insonning qalbida men bu qiblaga yagona Allohga xolisona ibodat qilish uchun yuzlanaman va yagona Allohning haqiqatini tushunish uchun sa'y harakat qilaman degan fikr bo'lishi kerak. So'ng Gini poytaxti Konakridagi mas'ul da'vatchimiz deydi, poytaxt Konakridan 200 kilometr uzoqlikda Somyo Yavi degan katta qishloq bor. Allohning fazli va marhamati ila shu yili doimiy bog'lanish natijasida bu qishloqning barcha aholisi va atrofidagi boshqa qishloqlar ham bayt qildilar. Bu katta sonli jamoaga qarab u yerda jamoaning mustaqil bo'linmasini tashkil etishga qaror qildik. Dasturga binoan u yerga yetib borganimizda Ahmadiylar bizlarni oldindan kutib turgan edilar. Shu jumladan oldinroq bayt qilgan u yerdagi jome masjidi imomi ham bor edi. Ularga bu yerda jamoaning rasmiy bo'linmasini tashkil qilmoqchimiz deb xabar berganimizda qishloq oqsoqoli bizga dedi, matolarimiz va barcha mol mulkimiz hozir va mana bu katta masjid sizlargadir, balki butun qishloq sizlarniki. So'ng dedi, bizlar Ahmadiyya, ya'ni haqiqiy islomni qabul qilish bilan hayotimizda juda buyuk va qimmat bo'lgan ne'matga musharraf bo'ldik. Hozirda ko'zlarimiz ochildi va haqiqiy islomning chehrasini ko'rdik. Kongodagi jamoamiz amiri deydi, jamoaning risolasi tablig'iy nashriyot vositasida qoloq bir mintaqaga yetib bordi. Mintaqa aholisi nashriyotda zikr qilingan elektron pochta orqali jamoa markazi bilan bog'landi. Shu bilan ularga mahalliy da'vatchimiz muhtaram Mustafa Mahmud jo'natildi. U kishi u yerda 3 oy istiqomat qildi va ularga jamoaning risolasini yetkazdi. Shuningdek, hukumatning katta mas'ul kishilari bilan uchrashib, ularga ham jamoaning risolasini yetkazdi. Sunniy musulmonlar va nasroniylar bilan bir necha kun savol-javob majlislari uyushtirdi. U kishi deydi, u yerda Allohning fazli va marhamati bilan jamoaga 60 dan ortiq kishi qo'shilganidan jamoaning yangi bo'linmasi tashkil etildi. Jamoaning bu bo'linmasidagi ba'zi a'zolarining iymonlari shu darajada ziyoda bo'lganki, ulardan biri 2014-yili iyun oyida bo'lib o'tgan yillik majlisiga 600 kilometr masofada bosib o'tdi. Yevropa va mana bu taraqqiy topgan mamlakatlar aholisi bunday masofani bosib o'tish uchun 6 soatlarcha vaqt ketgandi deb aytishlari mumkin. Lekin ular u yerdagi juda qiyin sharoitlarni tasavvur ham qila olmaydilar. Zero u yerda ulovlar ham va ko'chalar ham yo'q. Faqat shuning o'zigina emas, balki Kongoda ko'chalar yo'qligidan va daryolarning ko'pchiligidan masofalar qayiqlar bilan bosib o'tiladi. U kishi 300 kilometr masofani qayiqda bosib o'tdi va quruqlikdagi qolgan 300 kilometr masofani bosib o'tishi uchun do'stlarining biridan siniq bir velosipedni ijaraga oldi. Uning vositasida bu masofa o'ta qiyinchilik ila bosib o'tdi. Chunki safar uchun puli yo'q edi. Bunday qiyin safar borasida fikr yuritishning o'zi yo'q. Yevropa aholisining qalblarini larzaga keltiradi. Da'vatchimiz deydi, agar kishi uning singan eski velosipedni ko'rsa, bunday uzun masofani shu velosiped bilan bosib o'tganligiga ishona olmaydi.
Bu Allohning fazlidirki, yangi bayat qiluvchilarning iymonini shu darajada ziyoda qiladi. So'ng Longi mintaqasidagi da'vatchimiz deydi, o'tgan yili Longi qishlog'i aholisi orasida da'vatni tarqatdik va ular jamoaga qo'shilishni xohladilar. Lekin Saudiyada ta'lim olgan Ahmadiy bo'lmagan bir imom mintaqada mashhur edi. U kishi o'sha aholiga borib jamoaga qarshi ko'p gaplar gapirgan. Shu sababli ular bayat qilishni rad qildilar. Da'vatchimiz deydi, bizlar ularni va imomni ham Sierra Leonedagi yillik majlisga taklif qildik. U kishi keldi va majlisga ishtirok qildi. Majlisning faoliyatini ko'rdi. So'ng majlisning ikkinchi kunida da'vatchi oldiga mintaqa aholisining bir necha sonli aholisi hamrohligida keldi va ularning oldida unga dedi, men Allohga qasam ichaman, Ahmadiyya jamoasi haqdir va endi unga hech qarshilik ko'rsatmayman. Bayat qilishga tayyor kishilarga bayat qilinglar deb aytaman. Shuning uchun hamma mullalar ham odamlarning iymonini buzmaydilar, balki mana bunday turlari ham bor. İtaliyalik muhtaram Hafiz Muhammad deydi, 6 ay burun MTA kanali ko'rsatuvlaridan birini ko'rgach o'zimcha bayat qilgan edim va Alloh bunga guvohdir. Lekin bayat hujjatini jo'natmadim. O'zim yakka yashayman va haqiqatni bilganimdan xursandman. Men shaxsan o'zim Imom Mahdi Imom Mahdi alayhisalomning haqiqliklariga oyat alomatman. Chunki men kanalni birinchi marta 2008-yilda ko'rgan edim. O'shanda gap nosikh va mansukh oyatlar haqida borgan edi. O'sha paytgacha sizlar haqingizda va Imom Mahdi haqida hech narsa bilmas edim. Ko'rsatuv menga yoqdi va uni ko'ra boshladim. Undan keyin bevosita muloqot dasturida jinlar haqiqati haqidagi ko'rsatuvni ko'rdim. Ana shu dasturni ko'rgach, jamoaning haqiqatligiga ishondim. So'ng dasturni muntazam ko'rib bordim. So'ng deydi, 2013-yilda Nasroniy Masihning vafoti va qoshda o'lim topishdan najot topgani haqidagi ko'rsatuvni ko'rgach, oxir oqibat butkul qanoat hosil qildim va baytsiz qola olmadim. Hozir men ushbu dastur orqali baytimni e'lon qilaman. So'ng Jazoirlik muhtaram Abdul Hakim deydi, 90-yillarda davlat xavfsizlik organlariga qo'shildim. Chunki mamlakatning barcha mintaqalarida islom niqobi ostida terroristik islomiy jamoalar qatl va turli jinoyatlar bilan fitna o'tini yoqar edilar. Islom nomi bilan ishlaydigan barcha terroristik tashkilotlarning ahvoli shu. Bizning vazifamiz tinchlikni qaytarish va fuqarolarni himoya qilish edi. Biz va islom o'rtasida katta farq bor edi. Allohga meni bu holatdan chiqarishi uchun duo qilar edim. Qanday qilib musulmon birodarlarni o'ldirishdan juda hayratga tushar edim. Bunda eng ajablanarlisi shu ediki, bu ishlar jihad va Allohning yo'lida deb qilinayotgan edi. Imom Mahdi alayhisalom ham kelgan paytda o'ldirishga buyuradimi deb o'zimga savol berar edim. Mana shunday ixtiloflar va kofirlikka chiqarish fatvolari bor bo'lishiga qaramay, qanday qilib uning qo'li ostida jamlanadilar. Bir kuni eski do'stlarimdan bo'lgan Abbosni uchratdim. U mintaqamizdan Ahmadiyya islomiy jamoatga qo'shilgan birinchi kishi edi. Lekin men bundan xabarim yo'q edi. U bir necha mavzu to'g'risida men bilan gapira boshladi va men oldin eshitib, old qilgan tafsirdan boshqacha bir tafsir keltirdi. Bu tafsirdan qalbim taskin topdi va uni juda mantiqiy deb topdim. Shunda u menga Alloh taolo Imom Mahdi alayhisalomni bir asr ilgari Hindistonda chiqarganini
va Alloh u kishiga ilm va ma'rifat qurolini berib, u qurol bilan katta ruhoniylarni mag'lub qilganini hamda hozirda jamoalari o'sha vazifani bajarishda davom etayotganini xabar qilib berdi. Ana shu asnoda Alloh taolo mening duomni ijobat qilganiga ishondim va darhol bayt hujjatini to'ldirib ushbu go'zal jamoaga qo'shildim. Shundan bir necha kun o'tib tush ko'rdim. Go'yo men zulmatli tunda bir xoli joyda turibman. Qarasam, oldimda bir kishi turibdi. U kishi qo'limni tutdi. So'ng birga sayr qildik va dengiz qirg'og'iga kelib to'xtadik. U yerda bir qayiq bor edi va yana bir boshqa kishini uning oldiga turganini ko'rdim. U kishi go'yo bizning kelishimizni kutib turgandek edi. So'ng biz uchovlar qayiqqa chiqdik. Shunda men bu ikki hamrohim ustida yaxshilab o'yladim va o'zimga bular kim bo'ldi ekan deb aytdim. Shu paytda men bilan kelgan kishi men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamman va bu kishi esa Imom Mahdi va Masih Maud alayhissalom Mirzo G'ulom Ahmad edi. So'ng katta hajmli kema tomon yo'l oldik va unga yaqinlashganimizda ular menga mana bu kemaga chiq va anavi odamlar bilan bo'l. Ular sening oilangdir dedi. Endi Masih Maud alayhissalomning kalomlari qalblarga qanday ta'sir qilishiga boqinglar. Marokkolik Abdulaziz dedi. Men tarix va geografiya fanlari ustoziman. Garchi Alloh taolo menga ko'plab ne'matlar ato qilgan bo'lsa ham, chunki men taraqqiy topdim va mening o'yim bor. Lekin Alloh taolo meni baytga muvaffaq qilgunicha nafsning zalolatlari va gunohlarga botgan holda qolgan edim. So'ng Masih Maud alayhissalomning kitoblarini o'qishni boshladim va ulardan jarohatlarimga malham hamda ruhimga davo topdim va menga nafsimni poklashga bo'lgan himmat paydo bo'la boshladi. So'ng menda shu xususda Amirul Mo'mininga xat yozishga esos paydo bo'ldi, toki Alloh taolo meni sodiqlar qatoriga qo'ysin. So'ng Yaponiyadagi jamoa raisi qanday qilib jamoaning ba'zi a'zolarining shahid bo'lishidan so'ng Alloh taolo jamoaga iqrom qilishi va uni qo'llab-quvvatlashi haqida deydi. Xutbangizda Sheyxupura shahrida shahid bo'lgan Halil Ahmadning zikr qilganingizda 6 oydan beri da'vat qilib qilayotgan yaponiyalik do'stim men bilan bog'landi va bayt qilishni xohlayman dedi. Uni masjidga chaqirdim va bayt hujjatlarini to'ldirdi. U mana shu shahidlik haqida eshitgach bayt qilgan edi va Allohning fazli bilan qurbonlik tizimiga mol bilan sherik bo'lmoqda. Yodgirdagi jamoa amiri deydi. Hindu bo'lmish Yodgir aholisidan bir yigit bakalavr talabasi edi. U bilan birga Xudamul Ahmadiyyadan biri o'qir edi. Kunlardan bir kuni o'sha hindu bir narsa yozish uchun daftar kerak bo'lib qoldi va Xudamul Ahmadiyyaning yashasan insoniylik hamda barchaga muhabbat va hech kimga nafrat yo'q deb yozilgan daftarini oldi. Tartibsizlik va fasod tarqalayotgan ushbu zamonda bundan go'zal risola yo'qligidan bu jumla uning qalbiga ko'p ta'sir qildi. Shunday qilib bu shior uning qalbiga kuchli ijobiy iz qoldirdi. So'ngra ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun Ahmadiyya haqida ushbu xodimdan so'radi. U unga jamoaning kitoblarini taqdim qildi. Chuqur idroq ila o'qigach bildiki Ahmadiyya jamoasi tinchlikni barpo qilish va insoniyatga xizmat qilish uchun bor kuchini sarflaydigan haq va intizomli jamoadir. Shunday qilib jamoa haqida yetarli ma'lumotlarni olgach qanoat hosil qildi va 2014-yil mart oyida bayt qildi. Ahmadiylarning amallari ham yuksak navli bo'lib, faqat shior bo'lib qolmasin, chunki amallar ham da'vatni yetkazishda vosita bo'ladi. Buni oldindan ham takror aytganman. Faqat ta'limot haqida xabar berishingiz ta'sir qilmaydi, balki odamlar amalni ham haqiqatan ko'rgan paytlarida e'tibor beradilar. Shuning uchun har bir Ahmadiyning zimmasiga ulkan mas'uliyat tushadi. Misrlik Mahmud ismli bir birodar deydi. Allohga qasamki, sizlar haq ustingizdasizlar. Koshki
butun olim sizlarning yo'lingizda ergashsa, Allohga hamdlar bo'lsinki, otim bayt qildilar. So'ng akim, so'ng onim, so'ng men, so'ng amakining o'g'li va otimning amakisining o'g'li ham bayt qildi. So'ng bo'sniyalik da'vatchi deydi. O'tgan yil amallarni isloh qilish borasidagi xutbalarni eshitish natijasida odamlar bomdod namoziga kutilmagan holatlarda keladilar. Zero bu mamlakatda qor yog'ish tufayli sovuq qattiq bo'ladi. Yangilardan ba'zilari o'nlab kilometrlar yo'l bosib o'tadilar. Yo'l esa noqulay, chunki uylar toshdan qurilgan. Shunga qaramay namozga keladilar va o'zlari bilan boshqa birodarlarni ham olib keladilar. Makedoniyalik bir birodar jamoaga qo'shilgach, qanday ergashish, qanday o'zgarish hosil bo'lishi, hattoki Ahmadiylar ob-havoning noqulayligiga qaramay namozga hozir bo'lishiga bel bog'lashlari, zero bir tomondan ularni masjidlarni obod qilish qiziqtirsa, ikkinchi tomondan xatti harakatlarida o'zgarishlar paydo bo'lishi haqida gapiradi. Masalan, shu Ahmadiy deydiki, turmush o'rtog'ining ismi Rizo bo'lib, u Olmaniyada bo'lib o'tgan yillik majlisga bordi. Bundan oldin u hijob tutmas edi. Men sizga ko'plab tashakkur bildiraman. Zero u sizning xonimlarga qilgan xutbangizni eshitgach hijob tuta boshladi va Ahmadiyatga sobit bo'ldi. Allohning fazli bilan iymonda peshqadam bo'lmoqda. Shunda qilib islom ta'limotidan uzoqlashib ketgach, yangi bayt qiluvchi xonimlar islomning to'g'ri bo'lgan ta'limotiga amal qilishga jahadilar harakat qila boshlaydilar. Shuning uchun Ahmadiy qizlar va xonimlar islomiy shiorlarni mahkam tutishlari kerakligi jihatidan e'tibor berishlari kerak. Alloh taolo bizlarga buyurgan ishlarni bajarish kerak. Hijob Alloh taolo buyurgan ishlarning eng muhimlaridandir. Qisqasi, menga yuborilayotgan hisobotlarda o'qib turganim son sanoqsiz voqealardan ba'zilari mana shulardir. Ularda Alloh taolo qanday qilib mo'jizalarini ko'rsatish, qanday qilib tush orqali odamlarni hidoyat qilish, qanday qilib muxoliflarning qarshiligi hamda tabiati pokiza kishilarni Masih Maud alayhisalomga jalb qilishi, qanday qilib nasroniy ruhoniylari ham islomning haqligiga iqror bo'lishlari va qanday qilib odamlar Masih Maud alayhisalomga iymon keltirgach ilm ma'rifatda peshqadam bo'lishlari hamda qanday qilib ular amallarini isloh qilish va yaxshilashga e'tibor qilishlarini ko'ryapmiz. Nahotki shu ishlarning barchasi insonning sa'y harakatlaridan bo'lsa, yo'q, balki ular shubhasiz Alloh taolaning Masih Maud alayhisalomni qo'llab-quvvatlashi va u kishiga yordam berishidandir. Bu ishlar Masih Maud alayhisalomning haq ekanliklarini isbot qiladi va Nabiy sallallohu alayhi vasallam dinlarining afzalligini u kishining bashoratlariga ko'ra oxir zamonda kelgan Imom Mahdiyning tasdig'i ila isbot qiladi. Natijada bu kishi haq dinni izlab yurgan kishilarga yo'l ko'rsatadi va ularga hatto hozirgi asrda ham Alloh taolaning borligi va uni idrok qilishning imkonini beradi. Odamlar Alloh qayerda deb so'raydilar. U o'zi bormi yoki yo'q? Solih va pokiza tabiatli kishilar Alloh taolaning borligini ko'rsatadilar. Lekin o'zlarini musulmon deya iddao qilishlariga qaramay Nabiy sallallohu alayhi vasallamning bashoratlariga iymon keltirmaydiganlar, taassuflar bo'lsin kim, mullalarning gaplariga ishonib haqiqatni inkor qiladilar. Masihiylar xudosizlar va hindular bu oyat alomatlar islomning haq ekanligi hamda Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oxirgi payg'ambar ekanligiga dalil bo'lishini tushunadilar. Lekin aksariyat musulmonlar Alloh taolani o'zlariga hidoyatchi va yo'l ko'rsatuvchi qilib olish o'rniga o'sha
mashoyixlardan yo'l so'raydilar. Vaholanki Nabiy sallallohu alayhi vasallamning o'zlari ular haqida, ular fitna va fasodning asli ekanligini aytganlar. Bas agar biz anavi yangilarning voqealarini eshitgach, o'zimiz va ularning iymonlari ziyoda bo'lishi uchun duo qilishimiz kerak bo'lsa, shu vaqtning o'zida islom ummati uchun ham duo qilmoqimiz kerak. Toki Alloh ularga aql bersin va zamon imomiga iymon keltirish bilan o'z dunyo va oxiratlarini obod qilsinlar. Islom olimining ahvoli unga shafqat qilishga loyiqdir. Boshliqlar xalqlarga zulm qilyaptilar, ammo xalq esa adolat va boshqaruvni yo'qotishlari sababli hokimlarga qarshi chiqmoqdalar. Har bir g'irozkor siyosiy partiya to'zgan va turli firqalar bir-birlarini o'ldirishga ishtiyoqmand. O'tmishda agar sunniylar va shiyalar o'rtasida iztiroblar bo'lsa, hukumatlar ularga hukmronligini o'tkazar edi va tinchlikni o'rnatish uchun harakat qilishardi. Hozirda esa hukumatlarning o'zi toifalararo janglarga qo'shilib qolmoqdalar. Iroq, Suriya va Liviyadagi ahvol o'tgan bir necha yillardan beri tobora yomonlashib bormoqda. Endi esa Yaman va Saudiyadagi ahvol ham taranglashdi. Saudiya Yamanga yordam berish bahonasi bilan jangga kirdi. Ahvol og'irlashib bormoqda. Bu qachon tugashini bilmaymiz. Bu jangning doirasi kengayishi borasida katta xatar bor. Hukmron quvvatlar musulmonlarni zaiflashtirish uchun harakatlarida muvaffaqiyatga erishmoqdalar. O'tmishda ular musulmonlarga bevosita hujum qilar edilar. Endi esa bu kuchlar o'z maqsadlariga erishish uchun ularni bir-birlari bilan jang qildiradilar. Islom olimi esa o'zlari nima qilayotganlarini bilmayaptilar. Ular bu ishlarning sabablari nima va ular qanday natijaga olib kelishi haqida fikr yuritmayaptilar. Ular bunday darajadagi fitna fasod, bu oxirgi Nabiy sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan mu'minlarda nega bo'layotganligi va nega musulmonlar taraqqiyot va peshqadamlikning cho'kkisiga chiqqan tubanlikka tushayotganliklari haqida fikr yuritmayaptilar. Bu holatda shu zavoldan xalos bo'lib taraqqiyot yo'lidan yangidan borish uchun yagona vosita bordir. Va u ham bo'lsa Alloh taolo bizga o'rgatgan narsa, ya'ni keyingilarni avvalgilari bilan bog'laydigan Masih Maud alayhisalomga iymon keltirish hamda firqalanish o'rniga Masih Maud va Imom Mahdi alayhisalom qo'llari ostida jamlanishdir. Alloh taolo bizlarni shunga muvaffaq qilsin. Buning uchun bizlar ko'p duo qilishimiz va Allohdan uning o'ziga duo qilishimizni hamda duolarimizni ijobat qilinishi ham so'ramog'imiz kerak. Juma namozidan keyin ikki marhumga janoza o'qiyman. Beri hozirdagi ikkinchisi yetib keldimi? Hozir qilingan janoza muhtaram doktor Iftixor Ahmad Ayozning o'g'li muhtaram Intisor Ahmad Ayoznikidir. U kishi shu yili 28-mart kuni Amerikaning Boston shahrida 50 yoshida vafot qildi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Muhtaram doktor Iftixor Ahmad Ayoz deydi. Azizim Iftixor Tanzaniyada tug'ilgan bo'lib, bu ona tomonidan Xolida Ahmadiyat Mavlana Abdul Ata Jalandrining nevarasi hamda ota tomonidan muhtaram Muxtor Ahmad Ayozning nevarasidir. Har kuni muntazam Qur'oni Karimni o'qib turadigan va tahajjud namoziga bardavom solih yigit edi. London universitetida kimyo muhandisligi bo'yicha bakalavrlik diplomiga ega bo'lgan edi. So'ng magistrlik uchun axborot sohasida ishladi. Jamoa va xilofat tizimiga bo'ysunar edi.
Tofola orolida Xudamul Ahmadiyaning birinchi raisi edi. Avvalo Britaniyada Ahmadiy bolalar bilan ishladi, so'ng Britaniyadagi Xudamul Ahmadiya bo'linmalarining birida boshqaruvchi mansabida ishladi. Shuningdek uzoq muddatda jamoa bo'linmasi kotib sifatida ishladi. U faol da'vatchi ham edi. Xayriyalarni muntazam to'lib turar edi. 3 yildan beri o'z ixtisosi bo'yicha ko'proq malakaga ega bo'lish uchun Amerikada yashar edi. U yerda qattiq betob bo'lib qoldi va tabiblar shifosidan umidlarini uzdilar. O'pkasi zaralangan edi. Ehtimol jigari ham. Qisqasi namunali o'g'il, aka, va ota edi. O'g'lining tarbiyasiga ham e'tibor berar edi. O'zidan keyin xotini Raziya Sultona, o'g'li Afg'on Ayoz, ota-onasi va ukalari qoldirdi. Marhum muhtaram ustoz Ataul Mujib Roshidning singlisining o'g'li edi. Alloh taolo darajasini baland qilsin va oilasiga sabr bersin. Ikkinchi janoza Qodiyan universiteti talabalaridan biri bo'lmish Aziz Vasim Ahmadnikidir. U shu yili 25-mart kuni Bayas daryosida g'arq bo'lib vafot qildi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. 4 kunlik qattiq izlanishdan so'ng g'arq bo'lgan joydan taxminan 2 kilometr masofada jasadi topildi. Jasadida hech qanday bir alomat yo'q edi. Jasadi shishmagan va yomon hidlar ham kelmas edi. Tibbiy tekshirish va qonuniy ishlar o'tkazilgach, jasadni tez yordam mashinasida Qodiyanga olib kelindi. O'sha yerda 2 kun avval peshin namozidan oldin janozasi o'qildi. Marhum 1995-yili 23-avgust kuni tug'ilgan edi. U Telangana viloyatidan bo'lib, tug'ilganidan Ahmadiy edi. Bobosi muhtaram Desi Bashumiya, Masih Maud alayhisalomning sahobalaridan biri Hazrat Hasan Ahmad orqali 2-xalifa radhiyallohu anhu davrida bay'at qilgan. Marhum Aziz Vasim Ahmad Qodiyanga 2010-yilda Ahmadiya universitetiga ta'lim olish maqsadida hayotini vaqf qiluvchi sifatida kelgan. O'qish borasida Allohning fazli ila faol va yaxshi talabalardan edi. Axloqi go'zal va dinga xizmat qilishda shijoatli edi. Ta'tilga chiqqach uyiga borib Ahmadiy bo'lmagan bolalar bilan o'tirar va ularga qo'shilib yurar edi. Bundan onasi iztirobga tushdi va u bolalar uni yo'ldan ozdirishidan qo'rqdi. Chunki otasi vafot qilgan edi. Shunda marhum unga dedi: "Men Qodiyon universitetida 1 yil o'qib keldim. Endi anaviy Ahmadiy bo'lmagan bolalarga Ahmadiyatning risolasini yetkazaman. Ularning yoshi men bilan teng bo'lgani uchun menga quloq tutadilar. Allohga duo qiling, toki ular Ahmadiyatni qabul qilishiga muvaffaq bo'lsinlar." Boshqa talabalar deydilar, uni tahajjudga uyg'otish uchun xonasiga borganimizda u tahajjudni o'qib turgan bo'lardi. Doimo tabassum ila gapirar edi. Marhumdan keyin juda zaif va kasalmand onasi muhtarama Amtul Hafiz, 2 akasi, biri hayotini vaqf qilgan va da'vatchi hamda 2 opasi qoldi. Alloh marhumning darajasini baland qilsin va onasi va boshqa yaqinlariga sabr bersin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.